Ajoyib ko'rinishdagi tablo podsvetkalari. Ana endi siz salon qismini gabarit, ya'ni podvarnikni yoqqanda ko'rinishini video orqali his qilib bir yoqimli ko'rinishdagi holatni ko'rsangiz bo'ladi. Bismillah. Juda ham ajoyib holatda o'zgartirilgan avtomobil bu. Siz o'ylamang, bu hech qanday Mercedes AMG modeli emas. Albatta bu o'zimizning mashhur va ko'pchilik insonlarga yoqadigan Matiz avtomobili hisoblanadi. Biz bu avtomobilga 4 GLS, ya'ni Mercedes AMG modellarida chiqadigan deflektorlarni o'rnatganmiz. Albatta bular qorong'uda mana shunday holatda chiroyli yonib turadi va Malibu avtomobilini rulini o'rnatganmiz. Sizlar uchun yana ham bir chiroyliroq bo'lish uchun aquaprint detallarini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Va sizlar bilan ozgina bu avtomobilda sayohat qilamiz. Ya'ni ozgina bu avtomobilni haydab yurib ko'rsatib, ya'ni tablo podsvetkalarini elektronli variant ishlashligini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Bismillah. Avtomobil o'zi qizigan edi, biz qizdirib qo'ygan edik va ko'rib turganingizdek, skorost richagiga ham Captiva richag o'rnatilgan. Ana shu R orqada, ya'ni zadnisi orqada ko'rsatilgan Matiz avtomobillariga to'g'ri keladigan Captiva richagi qorong'uda yonib turadigan va odamning kayfiyatini ko'taradigan holatda o'rnatilgan. Bismillah. Sekin orqaga chiqishga harakat qilamiz. Siz shunchaki salondagi tungi chiroqlari, ya'ni gabarit podsvetkalari yonishini ko'rib xursand bo'lsangiz bo'ladi. Mana bu sizning e'tiboringiz markazida Matiz avtomobilining o'n taraf burchagidagi deflektori. Biz bu deflektorni tarpetkani yechmasdan ham qo'yib, bezzazor qilib qo'yib berganmiz. Bu boshqa videolarimizda ham bu narsa haqida, ya'ni bunday usul haqida gapirib o'tgan edik. Mana endi soatlarning yonishini ahamiyat qiling, juda ham yoqimli bo'lsa kerak albatta. Matiz avtomobili ham yashil holatda yonar edi. Bu Malibu podsvetkasiga yaqin berizoviy podsvetka bo'ldi. Hozir och ko'k rangli va bizning tablo podsvetkamiz, ya'ni elektronli tahometr, elektronli varianti, mana sifrovoy 12 hozir tezlikda ketyapmiz. Yonidagi strelkalarga ahamiyat qilgan bo'lsangiz, ko'k rang o'zimiz tanlaganmiz. Ya'ni bu tahometr sifrovoy ko'rsatadigan elektronli markazda turgan narsa faqatgina ko'k rangli qolganligi uchun, shu haydovchiga qandaydir yoqimli taassurot qolishligi uchun strelkalarni ham ko'k rangda o'zgartirganmiz. O'zi aksariyat avtomobillarda qizil yoki oq qilinadi. Biz ajoyib holatga keltirishlik uchun ko'k rangni tanladik. Alhamdulillah, mashina juda ham yaxshi bitdi. Inshaalloh kunduz kuni ham bu avtomobilni abzor qilishlikka harakat qilamiz. Faqatgina hozir bu avtomobilni tashqi ko'rinishi yuvilmaganligi uchun va qorong'uda ozgina toliqqanligimiz uchun ham abzor qila olmadik. Hozir biz mana Toshkent shahri Farhadskiyda, ya'ni Farhod bozori yaqinidan sekin Sergeli tomon yo'l oldik. Avtomobilning holati mashaalloh juda ham chiroyli holatga keltirilgan. Albatta magnitofon podsvetkalari qizil bo'lganligi bilan, mana ko'rib turganingizdek, avarinkasi ham qizil, juda ham yoqimli va zajigani holatida benzin datchiklari yoki boshqa narsalar tabloda ham qizil yonadi. Padmaslik bor, ya'ni tutashish bor demoqchiman. Inshaalloh tablo podsvetkadagi yoki tablodagi sifrovoy ko'rsatkich ham yolg'on ko'rsatmaydi, chunki elektron ishlaydi. Bu 5 avtomobilda bilsangiz, aksariyatlarda barchasi tok orqali, ya'ni elektron ishlaydi. Tablolari sifrovoy qilishlik bunchalik mushkul masala emas. Alhamdulillah, mashina juda ham yaxshi bitdi. Hozir biz o'zi bu avtomobilni shu bahona shuma izolyatsiya ish jarayonini ham o'zimiz his qilyapmiz. Bu avtomobilni biz polni, ya'ni oldi krilosidan, oldi kaputidan boshlab to orqa krilosigacha shuma izolyatsiya, vibroizolyatsiya ishlarini bitirganmiz.
juda ham yaxshi. Hozir mana yuribmiz, yamalarga yoki qandaydir holatlardan o'tyapmiz. Avtomobil juda ham yoqimli taassurot qoldiryapti insonda. Inshaalloh bu avtomobilni haydovchi inson ham, ya'ni bizni akamiz hisoblanadilar. Dvoyorni bo'ladi-ku, xolamizning o'g'illari, umrlari uzoq bo'lsin, Alloh hidoyatiga chorlasin. Bu avtomobilni ko'rib inshaalloh xursand bo'lsalar kerak deb niyat qilyapmiz. Bo'lsin. O'zbekistonda ishlab chiqariladigan avtomobillar ham shunday holatda bo'lsin. Lekin JM O'zbekistonga tuning sohasini juda ham yaxshi ko'radigan inson rahbar bo'lsa, menimcha katta o'zgarishlar bo'lsa kerak deb o'ylab qolamiz. Biz ko'pincha o'ylashga harakat qilamiz endi. Boshqa sohalarda ham inshaalloh yaxshiliklar ancha ko'payapti. Tuning sohasida ham yaxshiliklar ko'payishini niyat qilib qolamiz. Ana shunday gaplar azizlar, mana ko'rib turganingizdek, bu o'zi yana bir xursand bo'ladigan tarafimiz. Bu avtomobilda aksariyat ishlarni bir yillar davomida shogird bo'lib kelgan, biz uchun qadrdon bo'lgan do'stimiz, 1-sinfdan 9-sinfgacha birga o'qiganmiz, ham hozir shogird bo'lib tushgan. Alhamdulillah, deyarli barcha ishlarni shu shogirdimiz bajargan. Qandaydir bir yoqimli taassurot bo'lar ekan, shogirdingiz qilgan ishlarni o'zingiz ko'rib, bahramand olib, bu ishlarda bunday holatda, yaxshi holatda avtomobilni haydashdik va o'zingizni xuddi bir mevadan, daraxtdan, uzri, adashib ketdim. Daraxtdan meva olib, o'zingiz ekkan daraxtdan meva olib yesangiz qanday yoqimli bo'lsa, xuddi shunday ish sohasida ham o'zingiz o'rgatgan inson mana shunday ishlarni bitirgandan keyin ko'rib quvonsangiz, albatta quvonar ekansiz, to'g'rimi? Xullas, avtomobilingizning holatini yaxshilamoqchi bo'lsangiz, albatta avvalambor yaxshi ustalarga uchrashing va biz o'zimizning ustaxonamizni ham tavsiya qilamiz. Comfort Tuning, ya'ni qulay sozlash ustaxonasi ham tashrif buyuring. Avtomobilingizga kerakli narsalar haqida qiziqing. Narx-navolarni albatta oldindan aytib o'tamiz. Ma'qul kelsa, bizning ustaxonamizda qildirsangiz bo'ladi shu ishlarni. E'tiboringiz uchun rahmat. Inshaalloh bu avtomobilni kunduz kuni, kunduzdagi holatini ham obzor qilib, ya'ni ma'lumotlar berib o'tishga harakat qilamiz. Jazakallohu xayron.